O, блатной. O, кочинский somsachi, bu yoq. Manmi? Bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima problema, братан? Sanchi somsalarni kuydirib yuboribsan, ko'p брак chiqarayotgan ekansan. Man narsalaringni olib chiqib qo'ydim-da, tinchgina Toshkentga ketavera qolgin san. Voy, tushunmadim. Manga предъява qilyapsizmi, шеф? Oldimda обосновать qilyapmi, выяснять qilyapmaydimi? Cho'kiylu, cho'kiylu. Братан, man sizgacha полный hammasini прозрачный qilib aytib beraman hozir. Короче, boya turibman bitta. Ha. Somsachilar yopish kerak deb panisda 100 ta somsa chiqarib yuboryapti-da. Ha. Imdoq qaryapman, somsalar manicha вымогать qilyapti-da, tushunasizmi? Yopolmaysan degandek qarab turibdi, tushunasizmi aka? Yo'q, a. Yo, eshitib turing. Voy, man salladan ham oldin yopganman, olmanda bittasini olman, shipaq etib shapat bilan yopganman-da. Ha. Somsa oqyapti. Yo'q, a. Tushunasizmi? Keyingisini апперкот yopganman, somsa oqyapti. Yo'q, a. Keyingisini двойной переход qilib yopganman, somsalar oqyapti. Keyingisini уклон qilib yopganman, baribir oqyapti. Tushunasizmi? На тюремных нарах паренек. Брак ko'paymasdan oldinchi, sanchi tinchgina somsa yopmagin, hop. Man ishdan haydamayman, san sotgin bor. Voy, братан, man жизнь hech kimni sotmaganman, bundan keyin ham sotmayman. Man bitta ham o'rtog'imni sotmaganmanmi, bitta ham somsaga xiyonat qilmayman, sotmayman man. Baribir yopaman, ishoning. И, конечно, без тебя O'rgildim sandagi кочинский somsachidan.